Hurmatli obunachilar, videoda oxirigacha ko'ring. Mana bunday variantlardan ham kelgan sinov dog'i variant. Bularni ham bir qator oxirida narx navolarni yoritib ketamiz. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzukmisizlar, charchamay. Xudo xohlasa, mollarni mana o'ta sifatlari, ideallarini olib kelib qo'ydik. Abduhoshim aka. Voyjon bobо. Soniga nechta? Soniga aka 15 ta. Soniga 15 ta. Assalomu alaykum, Chorva uz kanalini kuzatib boruvchi chorvador aka ukalar, hurmatli aziz obunachilar, xunojillarni yaxshi variantidan, puli arzon jetidan olaman degan obunachilarimiz bormi? Videoni boshidan bir donadan laykni bosib, videoni oxirigacha tomosha qiling. Qo'limizdan kelgancha narx navolarni chiroyli qilib ma'lumotlarni berib, narx navolarni eng arzonroq narxlarda iloji boricha arzon qilib tushirib berishga harakat qilamiz. 18 avgust, manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tuman, Saroyda. Arzonchi Qobiljondan sizlar uchun yangi partiyalar yetib kelgan. Laykni bosib turasiz, qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni birgalikda chiroyli qilib yoritib beramiz, a Qobiljon aka. Assalomu alaykum, Abduhoshim aka, tuzukmisiz, charchamay. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzukmisizlar, charchamay. Xudo xohlasa, mollarni mana o'ta sifatlari, ideallarini olib kelib qo'ydik. Abduhoshim aka. Voyjon bobо. Soniga nechta? Soniga aka 15 ta. Soniga 15 ta. Hurmatli obunachilar, e'tibor berib kuzatib turasiz. Narx navosi, sifat, sorti yoqsa, albatta ana shu ekrandagi mana shu ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Qobiljon, qaysi tomondan boshlaymiz? Aka, shu yerdan ketamiz. Birinchisiga, kattasidan, a? Birinchisiga, kattasidan. Hurmatli obunachilar, birinchisiga yirik bo'lib, yirik emas, lekin endi mana shular ichida eng kattasidan boshlayapmiz. Ketdik. To'qol variantidan aka, qora. Qora, Российский. To'qol variantidan obunachilar. Voy jonivor. Bo'ylarini 1 metr plyusga olishaveradi. 1-2 santimetr tushyapti, 1 metrga olishsin. Aha. 1 metrga. Xo'p, Abdulhoshim aka, bo'ladigan butun gapirib ketamiz, xudo xohlasa. Yaqin yaqin qilib. Bu molga, Abdulhoshim aka, 13,5 yo'q, 13 ham yo'q. 13 million, 12 million 800 ming so'm pul berishyapti, Abdulhoshim aka. 12 million 8 800 ming so'mga kami bor. Yakka o'zini qo'yib beramiz. Ya juplab qo'yamizmi? Yakka o'zini qo'yib beraveraylik. Bo'ldi. O'tib ketamizmi yakka o'ziga? 12,5 berishsin. 12,5? 12 berishsa nima deysiz? Telefon qilishsa kelishamiz. Telefon qilishsa? Telefon qilishsa kelishamiz. 12,5 ga. Kami bor. 12,5 kami bor. Kami bor. Telefon qilsa kelishamiz. Barakasi. 12,5 million so'm, hurmatli obunachilar, kami bor. Savdosi bor, kami ko'p. Xo'p. Telefon qilaverasiz. Eston varianti ikkinchisiga, Abdulhoshim aka. Xo'p. Buni ham bo'yini 1 metrga olishsin. 1-2 santimetrcha 1 metrga olishsin. Xo'p. Bu molga, Abdulhoshim aka, 13,5 pul berishadi. 13,5. Yarim pul berishadi, kami bor. Bunday bo'ladigan narx ham qo'yamizmi? Bunday sal arzonroq qilib. Bo'ldi. 13 million 300 ming pul berishsin. Ha, 13 million desa-chi, shuni to'ppa to'g'ri qilib. 13 berishsin, telefon qilsa kamiga o'tib beraman. 12,5 desa-chi. Yo'q, 12,5 ga yopishmay qoladi aka. 13 Bo'ldi, bering. 12 million 800 ming so'm pul berishsin. 12 million 800 ming so'm pul savdosi berishsin. bor. Savdosi bor. Barakasini bersin. 12 million 800 ming so'm, hurmatli obunachilar, savdosi bor albatta. Kalla Xo'p, aka, boshiga shu yerda alohida e'tibor berasiz jonivorni. Bir dona shvedimiz bor, Kevaga toza. Baylab qo'yibsizlar, tan shuni. Shu ketdi. Sig'may qoldi. Quyosh tushib bo'lyapti. Bo'ylari 95 plyusga olishsin. 95 plyusda. Jonivorni shuni ostini bitta ko'rsating, Abdulhoshim aka. Voy, mashalloh. Ostini qarang. Osti dahshat ekan lekin molni bori. Xo'p. Bunga 13 million pul berishadi. Kamini qilib beraman. Qancha? 13 million. Kami qancha? Kami qo'lda bering. 12 million 700 ga olishsin, 800 emas. 12,5 emasmi? Boring, 12,5 ga olishsin. Aha, savdosi bor. Savdosi bor. Barakasini Barakasini. bersin. 12,5 million so'm, hurmatli aziz obunachilar, savdosi bor. Lekin molni bor-ku, obunachilar. Sigir qilaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, ostini qarang. Xo'p. Shu yerda bir jup qo'yib beramiz. Gibrid variantidan shved. Aha. Kalla boshi, obunachilar. 95 plyusga olishsin, Abdulhoshim aka. Aha. 95. 95 ga olishsin. 95 5 ga olishsin. Bu birinchisi. Bu ikkinchisiga targ'il variantidan bu jonivorni qarang. Ikkinchisiga targ'il. Ostini qarang buni. Voy. Voy jonivor. Xo'p, bularni yengil qo'yib beramiz, Abdulla Hoshim aka. 12, 12,5 yo'q, 11 million 500 ming so'mdan pul berishadi. 11 million 500 500 ming dan. so'mdan pul berishadi, kamini qilib beraman. 11 milliondan nima deysiz? Jupiga 22. Qo'lda bering. 11 million 200 ming so'mdan pul berishadi, vodiy bo'lib доставка sini olib borib Ha, beraman. 11 milliondan ham deb qo'yaveringchi. Sizni gapingiz bo'lmasa, olishsin 11 million. Barakasini bersin. 11 million so'mdan ketdi. Доставка si vodiy Vodiy bo'ylab. bo'ylab. Xo'p, to'rttasini qo'yib beramiz, Abdulla Hoshim aka, bu jonivorni qarang. Voy jonivor. Novvos emasmi? Yo'q, xunojin. Kindikli variantidan ekan ham ular. 95 ga olishsin. To'rtovini ham. 95 ga. Ha. Birinchisiga Ikkinchisiga obunachilar. Российский. Ikkinchisi, kalla boshiga alohida. Jonivorni qarang. Ikkinchisi. Yemoq ichmoqlari sinovdan Yemoq o'tdimi? ichmoq sinovdan o'tgan, yana bir hafta sinov olishaveradi. Yana bir hafta Sinov sinovi bor. olishaveradi. Uchinchisi. Uchinchisi bu. Jonivorni qarang, oyoq qo'lni qarang. Baquvvat. Uchinchisi, obunachilar. Xo'p. To'rtinchisiga российский ga angus gibrid. Jonivorni yeb to'ymaydigan variantini. Voy jonivor. Bo'ylarini 95 ga olishadi plyusga. Xo'p, yengil qo'yib beramiz, Abdulla Hoshim aka, bu to'rttasini. Nechi pul yengil? Xo'p, 13 million degani Ha, 13 yo'q, million. Qimmat deysiz hozir, 13 million. 13 million u 12 million yengil emas, o'ta og'ir bo'lib ketyapti. 12 million 800 ming so'mdan olishsin, Abdulla Hoshim aka, telefon qilishadi. Qobiljon, Bo'ladaxonni kamini gapiringchi, dangalni gapiringchi. Bo'ldi, ona aytaymi? Ha, Bo'ladaxonni. 12,5dan olishsin, tanlab olishga, to'rtovini bir yerga olishsa, 12,5dan o'tib beraman. Barakasini bersin. Mana boshqa gap bo'ldi. U 13, 13,5. Bunaqa narx kerak yo'q-da, bo'lar bo'lmas. Shulardan xiyol kichkinrog'i российский dan. Hurmatli obunachilar, aytilayotgan narxda albatta savdosi bor. Bemalol telefon qilib savdo qilib olaverasiz. Bo'ylar 92 santimetr tushyapti, 90 plyusga olishsin. 90 plyusda. 90 plyusda. Birinchisiga. Mana bu jonivorni qarang, ikkinchisiga. Qop qorasidan Qop keladimi? Qora variantini. Voy jonivor, turishini qarang uni. Ostilari zo'r ekan. Xo'p. Abdulhoshim aka, bu ikkoviga 12 yo'q, 11 million 800 ming so'mdan pul berishyapti. 11 million 800. 8, 11 million 800 ham yo'q, 11,5dan berishsin. Jup olishsa, kamiga o'tib beraman yana. 11,5dan ha. 11,5dan. 11 2 qilsachi. Jup olishsa ketdi 11 2dan. Tanlab olishsa 11,5dan olishadi. Ha, jupiga 11 deb qo'yavering. Bo'ldi, olishsin 11. Jupiga 11 dan ha. 11dan olishsin jupiga. Barakasini bersin. Jupiga 11 dan, tanlab Tanlab olishga olsa 11 million 200 dan. 11 million 200 dan. Xo'p. Men yog'li sut ichaman degan obunachilaringizga Ko'ktoy. Birinchisiga, Bu obunachilar. birinchisiga. Yo, buni o'zini qo'yib beramiz, Abdulhoshim aka, yengil qilib. 95 santimetrga olishsin bo'ylarini. 95. Boring, 90 ga olishsin. Tortishmaymiz bo'yga. Xo'p. Bu molga Yakka 11 o'zimi? 10 o'zini qo'yamiz. 10, 10,5 yo'q. Bo'ladi qani. Bo'ladigan, Abdulhoshim aka, 11, 10,5 yo'q. 10 million so'm berishadi. Kamini qilib beraman. Ket. Barakasini bersin. Xo'p. Mana shu jonivorni qarang, ostini shved, qirg'iz порода. Bu birinchisi. Mana shu mol, obunachilar. Xo'p, ikkinchisiga Ikkinchisi. Советский shved. Bo'ylarini ko'rsatib qo'yamiz bir qator. 90 plyusga olishsin ikkovini ham. 90 plyusda 90 jupiga. plyusga. Jupiga, Abdulhoshim aka, 10,5 yo'q. 10 million 200 ming so'mdan berishadi. 10 million Yetkazib 200 ham olib yo'q beraman. deb qo'yingchi. Boring, 10 milliondan berishsin siz obunachilaringiz aka. 10 million ham yo'q deb qo'yingchi. Yo'q, unaqada yopishib qiladi aka. Ha, nimaga yopishmaydi? Jup olishsin, 10 milliondan o'tib beraman. 98 dan ketdi jupiga. 99 dan berishadi jupiga. 98 ham deb qo'yaveringchi, Qobiljon, bir marta biz tomon bo'lib ha. Tanlab olishsa 10 milliondan, jup olishsa 98 dan ketdi. Savdosi bor. Savdosi bor. Barakasini bersin. Ketdi mana 98 dan jupiga, obunachilar, savdosi bor. Xo'p. Bir dona. Jonivorni qarang, to'qol variantidan. Bu oxirgisimi yo Bu bormi oxirgisi. yana? Mollar bor aka, bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Yangi partiyalar sinovda. Ha, yangi partiyalarni ham ko'rsatib Sinovda, qo'yamiz. ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Bir dona, obunachilar. Yoshidan. Bo'ylari 90 santimetrga olishsin, Abdulla Hoshim aka. Bo'ylari 90. Yemog'i ichmog'i mana real ko'rib turibsiz. Garantiyasi bor yana. Xo'p, bu molni yengil qo'yib beramiz, Abdulhoshim aka. 9 500 000 so'm pul berishadi. 9 500 000 so'm. Pul. Savdosi bor. Sizlar obunachilaringiz telefon qilishsin, yana o'tib beraman. Sizdan obunachilaringizga o'tib beraman yana o'zlariga. Barakasini bersin. Xo'p, 9 500 000 so'mga, hurmatli obunachilar, kami savdosi bor. Oqquloq oqtumshiq variantdan bir dona oxirida. Xo'p, tashqarida yana mollarimiz bor. Ketdi, bir Bir tomon qator ko'rsatib qo'yamiz, Hoshim aka. Hurmatli aka ukalar, kalla boshini ham bir qator ko'rsatib ketay. Sifati, sorti, narxi kimgadir ma'qul keldimi? Qidirayotgan bo'lsangiz, mana shunday variantlardan albatta ana shu ekranda nomeriga aloqaga chiqavering. Chorva.uz kanalidan ko'rib telefon qilyapman desangiz, xayriya aksiyasi hammasi bo'ladi. Videoni oxirigacha tomosha qilib turing, yengil pauza qilib tashqaridan mollarni ham ko'rsatamiz. Bitta mana. Voy jon. Uchtami? Bu yerda uchta mollar ko'p, Abdulhoshim aka, bu videoni Mol serib qolgan. qachon ko'rishsa telefon qilishaveradi, qaysi vaqt bo'lsa ham mollar uzilmaydi biznikida, sinovda mollarimiz kelgan. Nari tomonlarda ham bor ekan. Bu uchalasi narxini ham aytib ketamizmi? Xo'p, bu uchalar narxini, Abdulhoshim aka, simentalimiz bor, toza 17lik. De o'rnidan o'tib bunday turg'izamchi, bu ko'raylikchi buni. Bular qachon yetib kelgan? Yotib olibdi bular. Bular aka bugun ertalab yetib keldi. Charchov sinovda hozir. Sinovda. Sinovda. Kimga qiziq bo'lsa, hurmatli obunachilar, narxi ma'qul kelib qolsa, заказlab tashlab bersa, masalan, 3-4 kun sinovdan o'tkazib Sinovdan beraverasizlar. o'tkazib beraveramiz aka. Simentalimiz bor, 17 millionga chiqarib beramiz. Ana shuni o'zini haydangchi shu. Qancha? 17 millionga chiqarib beramiz. Kamini bor. Qobiljon, sal yengilroq ham qo'yaveringlar, 17 deb bermang. Aka, siz bu molni qarang. To'g'ri, joni kichkina bo'lishi mumkin. Bu o'zini Jonivorni отдельно. qarang. Voy jonivor. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'ylar 95 ag'bada chiqadi, Boshim aka. 95 ag'bog'ida bir dona. Voy jonivor. Bu kelishtiraylik sal. Buni siz obunachilaringiz olishsin, 16,5 million pul bor odam telefon qilsa, ishimiz bitadi. 16,5. 16,5 pul bor odam telefon qilsa, 16 ishimiz ga nima bitadi. deysiz? Telefon qilishsin, kelishamiz. Ha, kelishiladi. Bunday aytib ham ketaylik-da axir. Qanchaga telefon qilishsin, kelish. Bo'ldi, 16 million pul bor odam telefon qilaversa, ishimiz bitadi. 16 million so'm, hurmatli obunachilar, savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaverasiz. Ana shu yoqqa ham bir o'tib ostilarni ham ko'rsatib qo'yayin shu mollarni. Ha, endi turib tursangiz. Voy jonivor, osti ham zo'r ekan bu mollarni qarang. Gap yo'q. Xo'sh, uchalasi ham xunojin, a? Uchalasi ham xunojin aka. Uchalasi ham xunojin. Nari ikkalasichi? Yakka yakkami hammasi? Xo'p, ikkovini aka jup qo'yib beramiz. 16 milliondan chiqadi aka. 16 million so'mdan ular ham, a? Ular 16 million so'mdan chiqadi. O'zi hammasi 16 million so'mdan ekanda. Olishsin 16 milliondan ikkovini. Mana obunachilar, 16 million so'mdan narx aytilyapti, hurmatli obunachilar. Albatta ana shu ekranda nomerga aloqaga chiqaverasiz. Yurakchani qizartirib qo'yish esdan chiqmasin.